qishlog'imizda 10 yoshli Solixa ismli qiz yashaydi. U ismi jismiga monand, farishtadagi beg'ubor qizaloq. Adashmasam, 4-chi sinflarda o'qisa kerak. Men uni har kuni ishga borayotganimda uchrataman. Har doim e'tiborimni tortaveradi shu qizcha. Nafaqat meni, balki hammani e'tiborini tortsa kerak. Nega deysizmi? U hijobda yuradi, ya'ni ro'mol o'rab oladi. Kichkina jussasiga yarasha kichkinagina ro'molni xuddi kattalardek o'raydi. Xuddi onasiga o'xshab o'raydi. Solixaning oilasi taqvodor oila. Otasi ham namozxon, halol kishi. Onasi ham hijobda yuradi. Faqat ko'nglimni biroz g'ash qilgani shu norasida go'dakka shartmikin shu ro'mol deya o'ylab qolaman. Bir kun ishga ketayotib, ortimdan Solixaning kelayotganiga ko'zim tushdi. U negadir juda ma'yus edi. Yursammi, yurmasammi deb qadam bosar, maktabga borgisi kelmayotganini anglash qiyin emasdi. Men qadamimni sekinlatib, uning yetib kelishini kuta boshladim. Negadir u bilan gaplashgim keldi. Salom Solixa. Assalomu alaykum. Kechikmaysanmi? Buncha sekin yuribsan dedim unga jilmayib. Maktabga borgim yo'q dedi u sekingina. Nega? Maktabni yomon ko'rasanmi? Yo'q, juda ham yaxshi ko'raman. Unda nega borging kelmaydi? Qizaloq chuqur xursindi. Men savollarim bilan uni qiynab qo'yayotgandek edim. Bolalar meni kampircha deb mazah qilishadi. Ustozlarim esa ro'molda kelma deb har kuni tanbih berishadi dedi u. Ha, xafa bo'lma. O'rtoqlaring hazillashadi. Ustozlaring esa ro'molda siqilib qolasan deyishsa kerak-da dedim xayolimga kelgan gaplarni ostin-ustun qilib. Opajon, ro'mol o'raganlar yomon bo'ladimi? U menga shunday tikildiki, jajji qizchaning nigohlari umid bilan boqar, javobimni eshitish uchun to'xtab ham qolganda. Nega endi yomon bo'larkan? Men biroz jim bo'lib qoldim. Gapimni qanday davom ettirish haqida o'ylardim. Ro'mol o'rash juda yaxshi. Dinimizda buyurilgan. Har qanday musulmon qiz, ayol ro'mol o'rashi shart deyilgan. Unda siz musulmon emasmisiz? Qizaloqning qo'ng'iroqdek ovozi bolalarcha beg'uborlik bilan bergan savoli boshimga gurzi kabi urildi. Nega ro'mol o'ramagansiz? Solixa mening unga tikilib qolganimni ko'rib, noto'g'ri gapirib qo'ygandek hadiksirab, gapini davom ettirdi. Ko'pchilik o'ramaydi o'zi. Onam esa biz hamma emasmiz, boshqalarga parvo qilma deydi. Men haligi men gapimni davom ettira olmadim. Shu jajji qizchaning savollari oldida ojiz qolgandim. Xayr opajon degancha Solixa maktab darvozasidan yugurib kirib ketdi. Men esa sal naridagi bog'chada ishlayman. Yo'limda davom etarkanman, qizchaning siz musulmon emasmisiz, nega ro'mol o'ramaysiz degan so'zlari yeru osmonda jarang sochar. Bu savollarga javobim yo'q edi. O'ylab qoldim. Men nega ro'mol o'ramayman? Shartligini bilarkanman, yaxshiligini bilarkanman, dinda buyurilganini bilarkanman-ku. Bilganiga amal qilmaydigan mendek noshudlar, Solixadek diyonatli musulmon qizlarimizni nega to'g'ri yo'ldan qaytarishga, boshidagi ro'molini yechishga majbur qilamiz? O'zimiz ulardek bo'lolmaganimiz uchunmi? Shu kabi savollar bilan kunim o'tdi. Uyga kelib men ham ro'mol o'rashga qaror qildim. Hijob bo'lmasa-da, oddiygina qilib bo'lsa-da o'rashni xohladim juda. Javonimni ostun-ustun qilib izlaganimni topolmadim. Hayotida biror marta boshiga ro'mol o'ramagan qizning javonida ro'mol nima qilsin? Ertaga yoq bozorga borib, albatta sotib olishni dilimga tugar ekanman. Meni dunyoqarashimni o'zgartira olgan jajji Solixa bonudan minnatdor edim. 22 mart 2011 yil. Maqsadoy Izzatullayevna.